Lolazorga keldik. Maktabdan qochib Lolazorga keldim men. Mana hamma bor. Ey, Ibrohim, qayerga yetib qolding? Ola ko'p ekan bu yoqda, o'zi bizani ostanovka bo'lmas edi. Otlar yuribdi. Men birinchi marta bu yerga kelishim. Ot qochdik. Uni otga otdi. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar ham kelish xohlasanglar. Kim ko'p kim ko'p kelish xohlar ekan. Obuna 10 ta obuna bo'lsanglar yaxshiroq bo'ladi, menga приятно bo'lardi. Kanalni kuchlilashtirish kerak, katta qilishimiz kerak. Meni maqsadim 1 million. Yuboringlar, bolalar eslanib qoladi rasmiy. Voy, chiqolmaysan, qo'rqaman chiqarishga, Zora. Men o'zim qarayman. Quloqlarini qara, ko'r. Tepib bormaydimi o'shasi? Yo'q, silib. Zo'r ekan. Kel o'g'lim, min. Ana. Ana bittasi. Ana bittasi.